Funksional ovqatlanish uchun mo'ljallangan nonning yangi turlari, funksional ingrediyentlar va ularning kompozitsiyalari asosida yaratilgan bo'lib, ular non bulka mahsulotlarining sifati hamda biologik qiymatini oshirish, ta'mini yaxshilash, bir qator xastaliklar xavfini bartaraf etish, oldini olishga imkon beradi. Homilador ayollar uchun har kun o'sha inson organizmiga kerakli bo'lgan 20 xil aminokislota. Garchi 12 tasi inson organizmida paydo bo'lsa ham, lekin 8 ta o'sha aminokislota tashqaridan kirishi shart. Inson organizmida mikroelementlarni to'planadigan zaxirasi bor, depo deb aytiladi. Ana shu joyda ona sutini hosil bo'lishi uchun ham mana shunaqa zaxiraga organizm to'plab boradi. Aynan bu mahsulotlar non mahsulotlari bilan kirganda o'zlashtirilishi va yetib borishi oson bo'ladi. Funksional ovqatlar organizmlarning, organlarning funksiyasiga, insonning kayfiyatiga ta'sir qiladigan mahsulotlar bo'lib hisoblanadi. Non ishlab chiqarishda funksional ingrediyentlarning tarkibiga oqsil moddalaridan tashqari vitaminlar, mineral elementlar kiradi. Ular tabiiy birikmalar ko'rinishida, tabiiy nisbatlarda va inson organizmida yengil hazm bo'ladigan, yaxshiroq singadigan shaklda mavjud bo'ladi. Temir moddasi, temir tanqisligi, kamqonlik kasalliklari. Mana kamqonlikni oldini oladi. 200 gram iste'mol qilishsin, uzog'i bilan 300 gram. Bu kun davomida bu kasallik temir bilan organizm to'yinib boradi. Undan tashqari birinchi navli un bor. Uning ham tarkibida temir moddasi, vitaminlar ham bor. Shunga ham juda katta ahamiyat berish kerak. Vitaminlarga ham ahamiyat berishimiz kerak. Masalan, suv beruvchilardan askorbin kislotasi ozgina qaynaldimi, 20, 30, 40, 50 gradus parchalanib ketadi. Hech qanday ularni ta'siri ham mohiyati yo'q. Bu yerda B1, B2, B4, B5, B6, B12 hamma vitaminlar bor. Bu vitaminlar organizm ham o'sish rivojlanishida, yurak qon tomir kasalliklarini ham oldini olishda, beri, shunaqa o'xshash kasalliklarimiz bor. Nerv tolallarida, qandaydir o'zgarish bo'ladigan nevroz holatlarida kerakli bo'lgan vitaminlar bular. Hammasi masalan dori sifatida tavsiya etiladi. Uning o'rniga mana shu mahsulotlar iste'mol qilinsin. Ham oldini oladi profilaktika bu, ham davolaydi ham. Masalan, bor boshqa mahsulotlar, uni siz olib kelasiz, gohida olib kelasiz, gohida olib kelmaysiz. Lekin bu mahsulotlar hamma vaqt turadi. Bilasiz, non, Toshkent non shahri. Shuning uchun ham bu nonni biz doimo ham iste'mol qilamiz, xarid qilamiz va albatta shu mahsulotlarni iste'mol qilinsa yaxshi bo'lar edi. Bir guruh malakali shifokor, biolog, texnolog olimlar tomonidan Xalq genofondi millat salomatligi yo'lida O'zbekistonda birinchi marta funksional mo'jiza nonlari hech qanday sun'iy qo'shimchalarsiz tabiiy xom ashyolardan tayyorlandi. Profilaktik, parhezli xususiyatlarga ega bu nonlar yurak qon tomir, kamqonlik, kalsiy yetishmovchiligi, ortiqcha vazn to'plash, qandli diabetning oldini olish, sog'lom ovqatlanishga rioya qiluvchilar, bolalar, homilador hamda keksalar organizmida oson hazm bo'ladi. Mo'jiza nonlarini Qadrdon non savdo va Toshkent shahrining do'konlaridan xarid qilishingiz mumkin. Telefonlarimiz 97 kodi bilan 774 74 14, 728 67 28, 90 kodi bilan